Keyin mana siz aytdingiz, yangi zavod ochilsa, ko'proq ishlab chiqarilsa, demak narx tushadimi? Man ishonmayman. Nimaga degan savol tug'iladi. Vaqt ko'rsatadi. O'zbekistonda bitta zavod ochildi desa, yuragim o'ynab qoladigan bo'lgan. Nimaga? Nimaga desangiz, bor o'sha narsani narxi oshib ketadi. Bo'ldi, monopoliya bo'lib, chegaralar yopilib, mana бытовой texnikalar deymizku, maishiy mahsulotlar O'zbekistonda chiqishni boshlagandan keyin o'zimizda chiqqan maishiy mahsulotlarni odamlarimiz Qozog'istondan olib kelsa, arzonga tushib turdi. Qarang, o'zimizdan olsa, mana bir viloyatni dilerida, mana tasavvur qiling, diler u aytib turibdi, Qozog'istonda deydi, man o'sha zavoddan olgan, o'zimizda chiqib turgan zavoddan olgan diler narxidan ko'ra do'konda arzon deydi, bozorda arzon deydi. Moshina o'zimizda chiqdi, moshinani 2 barobar qimmat oldik. Nima uchun arzon bilasizmi? U yerda boshqa mahsulotlar ham bor, raqobat kuchli. Shuning uchun narxni tushirmasa hech kim olmaydi. O'shaning uchun mana bunday bo'lsa yaxshi bo'lib ketar ekan. Zavod ochyapmiz, qilyapmiz, zavod bo'lsa yaxshi bo'lib ketadi, arzon bo'ladi, biz ko'proq ishlab chiqaramiz, boshqa bo'ladi, 80dan bu yoqqa o'tsak ob havomiz yaxshi bo'lib ketadi degan gaplarga, to'g'risi, man endi ishonmay qo'yganman. Endi man emas, manimcha, ko'pchilik ishonmay qo'ygan.